üçte kaldı halas mı? Atige üçteye. Kanı şun çeymuşlarımız. Farg'ona filialining China Motors avtosalonida atiga 3 donagina emuvchilarimiz qoldi. 19 ming dollar bunaqa narx bo'lmagan. Ligotniy variantda kirgan emuvchilarimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda aziz do'stlar. Kimda kim olishni niyat qilgan bo'lsa, tezdagina harakatingizni qiling. Juda ham kam qolmoqda chunki yangi partiyamiz kirib kelgani hisobiga irostamoshka summasi qo'shilgani hisobiga 26 500 dollarga aylandi do'stlar. Shoshilinglar, atiga Farg'ona filial China Motors'dan 19 000 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Agarda obzor videolarini xarakteristikasini bilmagan mijozlar bo'lsa orangizda, qani ketdik, obzorini qilib beraman. Bo'lmasam obzorimizni boshladik. Bu obzorimiz emuvchi yaxshi taniganlar uchun emas, obzorini ko'rmagan mijozlarimiz uchun, realni ko'zi bilan salonimizga kelib ko'rmagan mijozlar uchun, biladigan, tanidiganlar ham bemalol videoni o'tkazib yormasdan ko'rishinglar mumkin. Shaxsan o'zim Jack emuvchini mana shu 1.5 yilga yaqin vaqt orasida juda ham ko'p mijozlarga topshirganman. Navbatdagi Jack M3 minivan mashinamizni topshiryapmiz. Marhamat. China Motors mana haqiqatan ham yaxshi ekan. Tezda yarim soatdan bo'lgan yo'q. Birpasda mana naqd pul bo'lsa ishlab yuborar ekan. Rahmat. Agar pullaring kam bo'lsa, Chiriz bank ham bitirib beraverar ekan. Mana mashinalar bir chiroyli, yaxshi. Toshkentga bormay, to'g'ri shaqa kelsalaring, mana shu yerda ishlaring yaxshi bitar ekan. Qiynaloqqa ham bormaysizlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Mo'ttu dukunida. Yana kutib qolamiz. Xo'p, China Motors da qolinglar. China Motors xalq tanlovi. Assalomu alaykum China Motors obunachilari. Mana bugun yana China Motorsimizda yana bir quvonchli kun. Navbatdagi mijozimizga, Farg'onalik mijozimizga navbatdagi M3 mikroavtobusni topshiryapmiz. Ahad aka, qulluq bo'lsin. Xo'p, salonimiz tomonidan arzimagan bo'lsa ham sovg'alari, shot sprovkalarini kalitlarini topshirdik, allaqachon mashinaga joyladilar. Xo'p, China Motors haqida o'z taassurotlaringizni aytib o'tsiz. Endi nima deyman? China Motors haqiqatan mana hozir men kelib pullar topshirib nima qilgandan keyin M3 mashinasiga pul to'langandan keyin 22 minutda rasmiylashtirib, menga mashinani yuvishib, nima qilib aytilgan bonuslarini hammasini berishdi. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Sizlarga omad. Albatta, China Motors da qo'yilgan China Motors xalq tanlovi. Sog' bo'linglar. O'zimi shaxsiy mijozlarim hozirgi kunda bemalol nafaqat M4imiz, balki M3imizda ham bemalol chet elga, ya'ni O'zbekistondan tashqariga ham bemalol o'sha 8 ta odam bilan bemalol 2 tonnagacha yukni ham yuklab o'zlarini mashinani pulini daje 2 oy, 3 oyda ham oqlab yurishibdi. O'ychi o'ylangungacha tavakkalchi ishini bitiradi deyishadi. Ulgirib qolinglar, o'sha sizlarga ko'chada boya aytganimdek, narxlarimiz bunaqa narxda 19 mingdan skidkani o'zi aslida hech qachon qilmaganmiz. O'zi aslida ligotniy variantda bo'lgan China Motorsda emuvchilar, jaklarimiz hozirgi kunda atiga 3 ta dona bor. O'rtog'lar, uspet qilinglar 19 ming dollardan. Shoshilinglar, uje keyingi partiyamiz bunaqa narx uje kim olmagan bo'lsa pushaymon bo'lib qoladi, shoshilib qoringlar. Siz aynan siz bu uchtani egasi bo'lishingiz mumkin. Endi bo'lsa motoridan boshlayman. M3imizning motori 1.8 atmosferniy motor bo'lib, garantiyalari ham vapshe zo'r. Hozir motorni ko'rsataylik. Bu 8 atmosferniy ekonomniy variantda shahar ichiga atiga 7 dona rasxod qiladi. Ko'rsating, sepli, bu 8 sepli motor bilmagan mijozlarimiz uchun. Ko'rishinglar mumkin ko'zingizlar bilan.
Xudo xolasa ancha yillar xizmat qiladi. Inshaalloh zapchast servislardan muammolar yo'q. Aynan China Motors'ning Farg'ona filialida o'zimizni zapchast magazinimiz ham hozirgi kunda ishlab kelmoqda. Juda ham chiroyli narxlarda. Saloniga kelamiz. Hozir M3 Plus restyling variantida monitorlari ham zavodskoy holatda kelgan. Biz nima pechka konditsionerimizni ham ko'rsatib o'ring. Oldi salon uchun alohida e'tibor bering. Oldi salon uchun отдельно konditsioner pechka i orqa salon uchun ham xuddi shunday. Agarda men odam tashimayman, men yuk uchun olmoqchiman desiz, bemalol buni tonirovkalab, sideniyalarimiz yechiladi. Agar siz yuk yuklamoqchi bo'lsangiz, bunga bemalol 2.5-3 tonnagacha sideniyani olib tashlagan holatda yuk yuklashingiz mumkin. Full komplektatsiyada 8 plus 9 o'rindiqli, sizlarga eng asosiy fishkani aytaman, M3 plus variantimizni bemalol B kategoriyaga ham haydashingiz mumkin. Perevalda hech qanaqa muammolar bo'lmaydi. Bagajga kelamiz. M4imizda ham bunaqa bagaj bo'lmagan, a? Bagajni ko'ring, bagajni. Bemalol sideniya turgan holatda 10 tagacha chimadan, 6 tagacha qop, ya'ni unmi, shakarmi, nima bo'lsa, yuklab olsangiz bo'ladi bemalol. Aytgancha, gaz balon muxlislari bo'lsa oringlarda, gaz balonni ham o'rnatsangiz bo'ladi. I zapaskamiz o'rniga propan qo'ydirib beryapmiz. Hozirgi kunda o'zimizni China Motors avtosalonidan xarid qilgan mijozlarga 50% li metan gazlarga skidka beryapmiz. Garantiyalardan chiqmaydi inshaalloh. Metan propanda hozirgi kunda hech qanaqa muammo qilmayapti. O'sha bizni kanalimizni kuzatayotgan mijozlarimiz bo'lsa, biz ham metan, ham propan qo'ygan mijozimizni realni biz o'zimiz savet bermaganmiz o'z aslida. Ili propan tanlash kerak, ili metan tanlash kerak, lekin ular har ikkisini ham qo'ygan, shuni bizga olib kelib ko'rsatgan, garantiyadan chiqmagan holatda qo'ydirganlar o'zimizni servisdan. Обзорini, videolarini biz joylaganmiz. Balonlarimiz mamlaka zavodskoy, sakadiskalik, restyling variantda. 205-65R15 sakadiska bilan jihozlangan. Yana bitta narsani ko'rsatib ketaman. Bunda restyling bo'lganini qattan bilsa bo'ladi deyiladigan mijozlar bor, ichiladi albatta. M3 ni o'zi kelardi oldingi pozitsiyasida, hozirgi pozitsiyamiz M3 plus. Ya'ni yangilangan. Yangilanganda nima? Hech qanaqa radio, obichni radio qo'ylardi, oldin hozir monitor i mamnaqa oldi orqa kameralari mavjud. Ulguringlar. Shoshilamiz. 19 ming ertaga o'sha tushga aylanadi bunaqa narx. Agar sizni 6000 7000 plus bo'lsa, siz naqdga sotib olishga hozirgi kunda sharoitingiz yetmasa, o'sha 6000 7000 plus bilan keling avtosalon China Motorsga, biz sizga 6000 7000 dollar bilan ham mashinani chiqarib beramiz, chunki uje ertaga uzoq mashina 3 ta mashina sotilgandan keyin yangi partiya boshlanadi. 26500 dollarga boshlanish to'lovi bilan avtokredit qilib olgandan ko'ra 19000 dollar tan narxi bilan 6000 dollarga avtokredit qilib chiqargan, ya'ni sizga vigodna bo'ladi, ma'qul keladi. Avtokredit bo'lgan taqdirda ham sizga 26 ming dollarga mashina tushmaydi. Shuning uchun sizlarga xalqimizga shuncha sharoit qilib berayotgan vaqtimizda ulgurib qolinglar, aziz qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz. Ligotniy variantlarda skidka narxda xarid qilib olinglar o'rtoqlar. Sizlarga do'stona, yaqin bo'lib ilinganim uchun o'zim shaxsan o'zim YouTube'ga chiqmasdim, xabaringlar bor, videoga chiqdim. Shoshilinglar, pastda raqamlarni qoldiramiz. Aloqaga obязательно chiqinglar. 6000 plus bormi, 7000 plus bormi, minimum 6000 plus bo'lsa ham qo'rqmasdan telefon qilinglar, biz albatta sizlarga javob beramiz. Pastdagi raqamlarimizga albatta aloqaga chiqinglar va bizga podpisatsiya tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.